Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana Damas qatoriga ham o'tdik. Bugun biz Namangan Norin avtomashina bozoridamiz. Bugungi sanamiz o'rtoqlar 13-iyun. Sizlar uchun Damas 1, Damas 2 larimizni chiroyli qilib egalaridan arzonidan iloji boricha arzon qilib ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraversa, video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, mana shu podpisatsiya bosib, kanalga obuna bo'lishlari mumkin. Xo'sh, do'stlar, agarda mana sizlarda ham sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn YouTube, Telegram kanalimizga reklama qilib beramiz. Juda ko'pchilik reklama qildirishib, uyda o'tirgan holda bozorga olib kelmasdan uyda turib ko'pchilik sotishyapti. Sizlar ham ushbu xizmatimizdan bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Shu mana tepadagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. I do'stlar, Telegram kanal ham ochib qo'ydik. Telegram kanalimiz Oybek Uz pastki chiziqcha avto e'lon sizlar. Telegram kanalimizdan chiqib kelasiz. Shunga ham o'tib obuna bo'linglar. Mana shu bozorga chiqmagan avtomashinalarimiz, mana shu bozorda sotilgan mashinalarni qisqa-qisqa qilib kanalimizga qo'yib boryapmiz. Bugungi kunda sotilayotgan mashinalar narx qiziq bo'lsa, bemalol kirib, batafsil sotilgan mashinalar narxi bilan ham tanishib chiqishingiz mumkin. Do'stlar, ketdik, boshlaveramiz. Birinchi bo'lib Damas 1imizdan boshladik. Aka, yili nechi edi buni? 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Mana Damas 1ni tozasidan, yaxshisidan so'raganlar uchun mana topib qo'ydik. Mana ko'ringlarchi. Xo'p, kraskasi qanaqa aka? Bitta orqa krilovda petnosi bor. Orqa krilovda bitta petnosi bor deyapti. Narigi tomondami? Xo'p, boshqa joylarda yo'qmi? Yo'q, yaxshi. Xo'p, o'rtoqlar, mana shu orqa krilovda bitta mana shu yerda petnosi bor deyapti. Mana shu yerda qaydadir. Mana yerda shikilar. Mana shu yerda petnosi bor deyapti. Qolgan joylar radio. Qancha yurgan aka bu? Bundan 500 qancha? 542 000 halol yurgan. 542 000 toza halol yurgan deyishat. Mana o'rtoqlar, chokiga e'tibor berasizlar, mana. Lelolin ko'rik chexol. Mana. Hamma yog'i tayyor. Gazlari ham bor. Gazlari bor. O'rtoqlar, mana balonlari ko'ringlar mana. 65 talik temir gazlari ham bor. Xo'p, mana do'stlar, choklariga e'tibor berib qo'yinglar mana, choklari ham orqalari yaxshi holatda. Turibdi ekan mana mashinamiz. Xo'sh. Aka, motor korobka mo'slari yaxshi? Mashinada umumayib kamchilik yo'q. Yo'q, faqat ustas. Ustas bilan kelganda xijolat qilib qo'ymaymizmi? Bemalol ko'rsatib olasiz. Bo'ldi, nechchi pul deyapsiz aka? Yo'lida qilib ayting. Puli 4,5 ming ozgina kami bor aka. 4,5 ming dollar kam etib beramiz. Xo'p. Faqat naqdmi? 3 ming puli borga kelishaveramiz. Yetmaganini qo'yib beraveramiz. Bo'ldi, 3 ming puli borga qolganini necha oygacha? 1-2 oyga qo'yib beraveramiz. 1-2 oygacha mana yo'l qo'yib beramiz deyapti. Hujjatlari joyda, muammo kamchilik yo'q. O'zim nomimda dokumentim bor. Xo'p, aka, naqqa 4dan tushamizmi? Naqqa 4 mingga beramiz aka. Oxiri taqalgan. Taqalgan. Bo'ldi, o'rtoqlar. Taqalgan oxiri 4 ming bo'lsa, mana beraveraman deyapti. General ham yaxshi insonga. Yaxshi inson bo'lsa, generalni ham qilib beraveramiz deyapti. Telefon raqamingiz 95lik 95lik 664 664 19 19 98 98 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqib olasizlar. Yengil mashinaga batareya bor. Ha, yengil devolaga batareya ham bor. Batareya ham bor ekan do'stlar. Bo'ldi. Xo'p, yaxshi, ketdik do'stlar. Endi navbatdagi avtomobillarimizga o'tib boramiz. Nechinchi yil bunisi? 2010. Kraska. 2010 o'rtoqlar, bitta petnosi bor deyapti. Yurgani qancha buni? Yurgani ko'ryapti, Donor aka. Qancha yurgan? 600 ming atrofida yurgan, haqiqiy yurgani. Motori yangi bo'lgan. 600 ming atrofida yo'l yurgan o'rtoqlar, mana kalpaklar, balonlar yangi ekan. Lelolin chexol, mana salon holatlari. Xo'p, tonirovka bo'pti. Chexolni ham zo'ridan taqibsa chexolni. Shunga ham bo'lganmi? Yo'q. Ha. Shunkalarigacha bo'lgan o'rtoqlar, mana orqalari, choklari, mana e'tibor beringlar. Qo'llari mana. Mana ichidan ko'rinish. Bo'lmasa shunday. Mana tepalari. Xo'p, mashina ayb kamchiligi yo'q, qolgan joylari hammasi soz aka. Soz. Nechi pul deymiz buni? Puli 5200 dan tushib beramiz aka. 5200 dan tushib beramiz. Qancha qilib beramiz endi? Kelishtirib beramiz, ha? Variantga bormi bu ham? Naqqa xudo qolib sotamiz. 3-4 ming puli borga beraveramiz. 3-4 ming puli borga qolganini. Yetmaganini beraveramiz.
Generalni yaxshi insonga qilib beriladi. Barterchi? Barteri bor. Barteri ham bor. Evoga bor. Evoga barteri bor. Xo'p, naqqa qancha qilib beramiz? Naqqa kelishamiz, sepasta ko'rish kelishaversin. Kirishtirib beramiz. Sal yo'lda bunday atrofida deylik, bir qanchadir atrofida. 4700, 4800 atrofida bitaveradi aka. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 95lik 664 1998 1998 raqamiga do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Motor yangi bo'lgan, transporti yo'q. Tayyor men ishga. Bo'ldi. Aka bozorni bersin, salomat bo'ling, xohlasa telefon qilishadi aka. Xo'sh, do'stlar, ketdik. Navbatdagi mana Damaslarimizga o'tib boraveramiz. Tak, mana buni ham bitta ko'raylik. Ha, endi Damas birdan. Aka sizdanmi? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechinchi yil bu? 2005. O'rtoqlar, 2005 Damas birlarimizdan ko'raylikchi. Mana. Xo'p, kraskasi qanaqa aka buni? Petno qayda? Unaqa udor kaltak, rehtovka haligilar yo'q-a. O'rtoqlar, mana salon chexollarimiz yangi taqibsiz. Lelolin. Mana oldilaridan ko'rinishlari. Motor korobka moz xatavoy aka qanaqa? Jimmi? Ayb kamchilik yo'q-a mashinada. Udor kaltaklar yo'q, o'rtoqlar, mana taglari zigzaglarimiz. Xo'p, gazi bor-a? Gazi bor. 65 talik temirmi? Temir. Temir gazlari ham bor, do'stlar. Mana qo'llarini ham ko'rsatib qo'yaman. Tagi shunka bo'lgan ekan. Mana salondan ko'rinishi. Xo'p. Nech pul deyapsiz aka buni? 36, 3600. 3600 kam bor? Kami bor. Qancha qilib beramiz? 100 lak beramiz, kelishamiz. Qushdan tushamizmi? Qancha? 2.5 mingga bo'ladimi? Naq. Naqqa. Bitta desa deydi. Adaraqa qilasiz. Ha, 2.5 bo'lsa, naqqa bo'lsa topamiz-da. Voy, 3 dan tepada deysizmi? 3ga ham bo'lmaydimi? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. O'g'il. Ha. Hujjatda momo kamchiligi yo'q-a? Pulozroqlagach. Pulozroqlagachi. Pulozroqlaga. Qancha puli borga? Qancha puli borga? Qancha 1.5 2000 puli borga ham beraverasizmi? Variantga? Faqat narxmi? Xo'p, telefon raqamini bering. 91lik. 179 79 89 bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar, mana aloqaga chiqib olasizlar. Aka sizdanmi bu? Nechinchi yil bu? 2006 bu ham. Xo'p, qanaqaga kraskalari buni? Kraska toza. Petno rektovka bormi? O'rta eshikda rektovka bor, ha? Motor, korobka, xatoy, muz yaxshimi? Sal bo'lsa ham oz yo'qmi? 70 ta ozmas bor. Zigzaglar yaxshi. O'rtoqlar, mana. Zigzaglarimiz, motor, korobka, xatoy, muzlarimiz yaxshi deyshat. Balonlari. E, mana salonlarni ham. Lelolin chexol. Mana patologlargacha bo'lgan ekan. Chexollarni ham tayyor qilib qo'yibdi. Gazimiz bor, tonirovka bo'lgan. Shunga yo'q, mana gazimiz o'rtoqlar. Xo'p, orqa chokalarimiz hammasi joyida. Kapotlarda yo'q, ha? Toza. Bemalol tekshirib olsin. Nechi pul aka? 3.5 ming naqd qilib beraveraman. Oxiri taqalgan. Undan 1 so'm kam yo'qmi? Barakasiga o'tib berasiz. Hech bo'lmasa. Ha? O'tib beramiz, ha? Bo'ldi. O'rtoqlar, mana barakasiga o'tib ham beraman deyapti. Mayli. 3.5 ming naqd sanagan hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Telefon raqam? Yo'q. 94. Faqat naqd puli bilan aloqa chiqasizlar. 94lik 170 55 93 raqamiga do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Xo'p, do'stlar, ketdik navbatdagi. Kim ekan? Sizdanmi? Nechi yil ekan? 13. Qancha yurdi? 400. Oz ko'ramiz. Xo'p, 13 o'rtoqlar. Kraska tozami? Yo'q, bo'lmaydi. 30% 50%. Xo'p, unaqa udar kalta yo'qmi? Xo'p, bo'ldi. Tak, do'stlar, mana chovaklarimiz 50% kraskasi bor, yurgani 447 ming. Chexol, mana patologlarimiz. Orqa sidini ham bormi aka? Orqa sidinasi bormi? Orqa sidinasi bormi? Bor. Qo'llari. Ana yo'q, mana
o'tirishlar yaxshi holatda turibdi. Xo'p. Choklarimiz do'stlar. Mana. Xo'p, mashinaga kamchilik yo'q, hujjatlari ham joyida. Hamma joyida. Nechi pul aka, yo'lida qilib ayting, sotaylik. 5000 ozgina o'tib beramiz, 2013-yil Damas'ga zo'rlaydi. 5000 ga o'tib beramiz. Qancha aka? Bo'ladiganini aytingiz, taqalgan oxiri. Oldini kesib qo'ymaymiz, aka. Qaqashlar, variantga ham boshqasiga yuraydi. Variant qancha pul bor aka? 2500 pul borga bor a variantga. Ana o'rtoqlar, 2500 pul borga mana variantga bor deyshapti mana. Ma'qul kelsa, do'stlar, telefon raqamingiz 93lik 110 1005. Shuni bularga do'stlar mana aloqaga chiqib olasizlar. Bo'ldi. Naqqa o'sha 5 dan tushib beramiz a. Bo'ldi. Aka bozorda esa salomat bo'ling, doira telefon olishadi. Do'stlar, ketdik biz navbatdagi mashinalarimizga o'tib boraveramiz. Tak. Sizlardan bu? 2000-yil. Damas. Motor korobka. Zo'r. Umay bekamchilik. Musta sal bo'lsa bordir. Musta yo'q. Kichcha bo'lsa ham yo'qmi? Yo'q, gap yo'q. Bu 100 dagi bo'lishi mumkin. Kraska chi kraska? Kraska polni. Polni? Endi bir tekshirib olishadi, udor kaltagini, a? Xo'p, do'stlar mana. Salonlari gazi bor a? Metan gazimiz bor. Mana orqa tomondan umumiy ko'rinish do'stlar buni ham. Orqa tar ko'rib olishingiz mumkin. Aka, nech pul deymiz buni? 2800 kam bor. 2800 kami bor. Kami bor. Qancha qilib beramiz buni? Yo'lini beramiz. 2.5 mingga oxiri. Buni kami yo'qmi? Qilishaysi kelishib qolishi haqida shpan beramiz. Chicha naqaga ko'p. 2 ga bo'lmaydimi? Naqqa bera, bitta desa neydi? 2200 beramiz. Ha, 2300 bo'lsa beramizmi? Hujjatdan momo kamchiligi yo'q. Ge ham beraveram ketdi. Generalni ham berilar ekan. Bo'l, telefon raqam bering. 90. 90lik. 99 lik, hop. 033 83 74. Bo'ldi, shu nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Bunisi ham sizlardanmi? Yo'q. Kimdan ekan? Xo'p, bo'ldi, buni egalari. Aka, sizdanmi bu? Ko'rsak bo'ladimi? Nechinchi yil? Necha? 97. Xo'p, do'stlar, mana navbatdagi 97-yilda ishlab chiqarilgan Damas birlarimizni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ko'ringlar, aka, motor korobka qadoymiz. Remontdan chiqdi. A? Kraskalarni necha foiz deymiz? 50. O'rtoqlar, mana zigzaglarimiz. Xo'p, motorlarni qilib qo'ydik deyishyapti o'rtoqlar, mana salonlarni ham bir qator ko'rishlar mumkin. Tak, yozlarimizni ko'raylikchi, bor. Yozlarimiz bor do'stlar. Mana orqa tomondan umumiy ko'rinish. Endi menimcha orqada bor ekan poshna. Xo'p. Aka, puliga nechi pul bu? 2008 bo'larmi? Nima kam yo'qmi? 1 so'm ham kam yo'q. Kelishtiradigan joy 2.5 naqqa bo'ladimi aka? 2.5 ga bo'lmaydimi? Bo'ldi. 2.5 dan o'tsa beramiz, a? Hujjatdan bo'lma kamchilik yo'q. Telefon nomeringiz 93. 93lik 264 71 20 71 21. Bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar aloqaga chiqib olasizlar, ma'qul kelsa. Bo'ldi, aka, bozorlaringizni bersin, salomat bo'linglar. Xo'sh, do'stlar, qaysi birini ko'ray? Mana variant. Kim egalari qani? Nechinchi yil bular? 2002 bardovoy qizil. Ko'raylikchi. 40% kraskasi. Udor kaltagi yo'qmi? Bemalol tekshirib olishaveradi. Motor korobka qadoy muz. Sal bo'lsa bordir ovoz. Xiyol bor, a? Ha, bo'ldi. To'rsini aytish kerak. Do'stlar, mana zigzaglarni ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, mana salonlarni ham bir qator ko'ringlar-chi. Chexollarni
zo'ridan taqishibdi mana. Xo'p, Lelolin chexollari yaxshi, tonirovkalar bo'pti, kraska ko'rib turibsizlar, gaz. Ha. Mana. Otola mana, ashetni bitta ko'rib qo'yaylikchi. Mana. Xo'p, necha pul deyapsizlar buni? Buni 3800 ozmas o'tib beramiz. 3800 kami bor. Naqdmi faqat? Yo, variantga ham bormi? Yo, variantga ham. Buni o'zi bilmaydi. Qancha puli borga? 2000. 2000 puli borga qolganini 1-2 oyga variantga ham qilib beraveramiz. Xo'p, bo'ldi. Naqqa 3800. 3.5 dan tushib berasiz? Ha, buni o'zi qilasiz. 3 bilan 3.5 orasida bitadi. Bo'ldi. Telefon nomer 95-lik. 165. 0008. 0008. Bunisi? Bunisi 99. 99. Propallisi. Xo'p, motor korobka qadoy mus. Buni mus korobkalar zo'r, motor ozgina tutadi. Motor ozgina tutadi. Xo'p, udar kaltaklar? Yo'q. Bo'ldi. Tekshirib olasiz, xo'p do'stlar, ustangiz olib kelib. Xo'p, qadoylari ham yaxshi. Ana tunda mana arkalari almashmagan, zavod. Arkalari ham o'ziniki, zavodski, mana tumbalar. Qani to ochingchi. Na tumbani ham ishlanmagan. Ha, gap yo'q. Arkalar ha. Xo'p, bu nech pul aka? Ko'rmay, buni ham o'tib ber. Ye, bu qan gaz bor. Nechta ali propa? 4000 mi bu aka? Ha, 4000. O'tib beramiz. Qancha qilib beramiz uni? Sal yo'lida qilingchi. Buni puli bor, kelasizmi, kelishaveramiz. Bu ham shu 3 bilan 3.5 orasi bitadimi? Naqd puli borga? Ishna qilib beramiz. Xo'p, telefon raqamini qaytarib olaylik. 95-lik 165 0008. Bo'ldi, do'stlar, shu nomerlarga aloqaga chiqaverasiz. Aka, bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'linglar. Xo'sh, do'stlar, ketdik. Mana bu tomonda endi Damas birlarni ko'rdik. Mana shu variantga deb qo'yibdi. Aka, sizdanmi? Ko'rsak bo'laradimi? Variant ketib qo'yibsiz, shunga qiziqib to'xtadim. Bo'ldi. Nechi yil aka buni? 97-yilda. 97-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, Damas 1 variantga so'raganlarga mana varianti ham bor ekan. Motor korobka qadoy muslari qanaqa? Ayb kamchili yo'q. Xiyol bordir ovoz. Sal bo'lsa ham yo'q. Udar kaltagi bormi? Usta bilan kelganda xijolat qilib qo'ymaysizmi? Bo'ldi. Bitta zigzagini ko'raylikchi. O'rtoqlar mana zigzaglari. Xo'p, motorda rasxodlar yo'q. Motorda rasxod yo'q, korobkada rasxod yo'q. Mana o'rtoqlar salon holatlari. Gazimiz bor, ha? Gaz bor. 65-talik metan gazlariga chiqar. Variantga qanchaga qilib beramiz uni? Endi puli bo'lga qarab kelishaveramiz. Naqqa qancha birinchi? 2.5 ming. Bo'larmi yo kami ham bormi? Unda kami yo'q, bir so'm ham. Ichi bo'lsa barakasiga o'tib berarsiz. Bo'pti, variantga qancha puli borga? 1000-1.5 ming puli borga. Bo'ldi, ana o'rtoqlar, 1.5 ming, 1000 dollar puli borga. Variantga necha oygacha? 4 oy, uzog'i 5 oygacha. Ana, variantga ham qilib berish imkoniyati bor ekan. Telefon nomeringizni bering. 90-lik. 555 22 raqamiga aloqaga o'ta so'roq. Ashar qarab ustiga o'shini qo'laverasiz. Ha, variantga ba'da ko'p ekan. Bo'ldi. Aka, bozorni bersin, to'g'alasa. Bu ham sizdanmi? Nechi yil buni? 99 o'rtoqlar mana. Bu ham bor variantga. Ana o'rtoqlar, xohlaganlarga oq, xohlaganlarga mana ko'k variantga bor ekan. Bu ham motor korobka qadoy muslari yaxshi. Yaxshi, zo'r. Ha, minishga tayyor qilib qo'yilgan. Ularni ham butun buni ham ko'rib ana salon holatlari ko'rishlar mumkin. Kraskalari bor endi, uchimcha. Tomdan pastda bor. Tomdan pastda bor. Bu yerda endi tomdan past bo'laveradi-da, endi ustiga o'shini beraveradi. Bo'ldi. Buni ham o'sha 1.5 ming, 2 ming puli borga variantga bor. Og'ida olgan bor. Bo'ldi, qani bunisini ham ko'raylik. Bu nech 11 deysizmi? O'rtoqlar, mana bunisi 11 ekan mana. Nechiga yil? 11. Qancha yurgan ekan bu?
Mana shuni ko'raylik-chi desa. 11. Aka ko'raylik-chi qancha yurgan ekan bu? 1 marta o'sha kirdi. Ha. Savdosi bo'lyaptimi? Так, hozir mana shu variantga ko'ramiz do'stlar. Variantga so'rayotganlar juda ham ko'p edi. Hozir bilamiz mana shuni. Naqtlog'aliga damga saqlab tushib ketdi mana. Tushyaptimi? Cho'tki yo'q qoldi. Zo'r. Bizim o'shamiz ham narx tushib ketdi oldi. Hamma mashinalar narx tushyapti aka. Ha, tushsin ta aka, oddiy odamlar ham de xalq ham olib mazaxi minsin-da. Zamonaviy XL bo'lsa. Voy ana, dog' xolasi. Hamma olib minsin. Xo'p. Aka ham bo'ldimi? Bo'ldimi? Ko'raveraylik menda. Nechinchi yil? Oka chiqasmi? O'sha ham manda nomer bitta bo'ladi. Yo, buni variantini bilib qo'yaylik. 2011. Qancha yurgan? 2011 530 ming yo'l yurgan. Motor, korobka, xadvoylari yaxshi. Ha? Mashinada ham kamchilik yo'q, hujjatlari ham joyida. Xo'p, aka aytishdi, nar tomonda 1000 dollar, 1.5 ming dollar borga, variantga 5 oygacha qilib beraman deyshti. Shu rostmi? Qanaqa? Buni 2000 puli borga beramiz. Buni 2000 puli borga variantga qilib beramiz 5 oygacha uzog'i. Telefon nomer bitta qaytarib o'raylik. 90lik. 555. 20-22 raqamiga bo'ldi. Mana shu aloqaga chiqaversa, mana uchalasi ham sizlarda. Bo'ldi. O'rtoqlar mana shu uchalasi ham mana akalarimizdan ekan. Xohlaganga Damas 2, mana Damas 1lar ham bor, oq, ko'k. Qaysi biri ma'qul kelsa, o'sha 1.5 ming, 1000 dollar puli borga variantga qilib beraveramiz deyapti. Xo'p, ketdik do'stlar, endi mana tomonda Damas 1larni menimcha ko'rdik. O'ta arzonini topolmadim, to'g'risi. 2000, 1.5 ming atrofida Damas 1. Qaysi? Nechinchi yil bu? 2012. Qancha yurgan? Qancha? 623 ming. Kraskasi chi? Ha, lekin unaqa udar kaltagi yo'q. Xo'p, bo'ldi. Udar kaltagi yo'q. Xohlagan ustasini olib ketib tekshirib olaveradi. Xo'p, balonlari o'rtoqlar, mana salonlarini ham bir qator. Motor polni bo'lgan ispoch. Motor remont bo'ldi. Xo'p, gazimiz bor, ha? Mana 65talik temir gaz tonirovkalarigacha qilib qo'yishibdi o'rtoqlar, mana pollarni ham ko'ringlar. 2012 600 ming atrofida yo'l yurgan. Xo'p, mana chexollari. Xo'p, nechi pul deyapsiz aka? 4200 kami bor. 4200 kami bor. Qancha qilib beramiz? Kelishamiz. To'rdan tushyapsa? Naqquli bo'lsa tushamiz. Qancha? 3.5 ming. Naqqa ketdimi bittada sanashga? 36 ga bermadik. Ha, 36 ga bermadingiz. O'tsa beramizmi 36 dan? 37 ga bo'lsa beramizmi? To'rda ozmoq tushib berasizmi haytaridan bilmasiz. Hayrli kun. 37 ga berib yuborar ekansiz. Yo'q, 36 bermadik. 37 ga. 37 bermadik. 37. Mana 100 qo'shib qo'ydik aka, 100. Do'konga berib yuborasiz 37 ga o'kan? Yo'q, 39 ga beramiz. 100 so'm tushamiz yana mana. Ha, mayli, barakasiga 38 ga qilib berasizda endi. Qilib berarkanlar. Haytara bir kunga qilib beramiz. Haytdan keyin bo'lsa yo'q. Telefon nomerni bering. 97lik. 166. 166. 83. 83. 83. Bo'ldi. O'sha lavz-lavz aka. Haytara paga dol. Bo'ldi. Shanbaga dol chiqsa aloqaga. 38 ga berdim masalan. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin, to'xolasiz telefon qilishadi aka. Bo'ldi. O'rtoqlar mana 2012 600 ming atrofida yo'l yurgan. 3800 naq bo'lsa berib yuboraman deyishyapti. Aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Ketdik. Xo'p, ana do'stlar, savdosini ham qilib qo'yaveramiz. Sizlardami aka? Nechi yili? Xo'p, motor korobka yaxshimi? Ovoz bor-a salpar? Yo'q. Sal bo'lsa ham yo'qmi? Chitcha. Qoyil. Gap yo'q. Balonlari almashtirib yuradigan bo'lib qopti-da. Tonirovka. Gazi bor-a? O'rtoqlar mana orqa tomondan umumiy ko'rinishlari. Motor, korobka, xadvoy, mos yaxshi deyapsiz. Endi kraska bor. Suyagi butun. Xo'p, mana salonlari. Nech pul deyapsiz aka? 2300 ga. Qancha qilib beramiz? Naqqa. Oxiri taqalgani. Qancha? 1.5 mingga bermaysizmi? Yo'q. Naq bittada sanayman deganga? Yo'q, unaqa serapding. A, bo'pti, shu 1.5 mingdan o'tganiga qilib berasiz-da.
Ha? 1.5 ming bilan 2 ning orasida bitadi. Bitadimi? Telefon raqami. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Generalni ham beraveramiz. Bu bo'lmasa. Telefon nomerini bering. 90 3lik 780 780 81 07 07 00 00 bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar mana aloqaga chiqib olsa 1.5 ming bilan 2 ming orasida bitirib beraman deyapti. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling, do'stlar telefon qilishadi. Tak do'stlar, ketdik. Yana birorta Damas ikkilarimizni bitta yaxshisidan ko'raylik, nima deydilar? Tak, istaralisdan. Akalar kimdan ekan bu sizlardanmi? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechinchi yil bu? 2010. Qancha yurgan? Qancha? 46 ming. Ha, 246 ming. Xo'p, kraskasichi? Ha, yon eshikda bor. Bunaqa udar bo'lmagan qattiq. Qolgan joylari yaxshi. Motor korobka xadovoy mos. Mosda salpaz ovozi bor. Xo'p, bo'ldi. Tak, salonlarni ham qisqacha ko'rsatib qo'yay. Do'stlar, mana salonlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz mana. Chexol, Lelolin, Polik, hammayog'i yaxshi holatda. Bitta tonirovka bilan kamakam. Bo'ldi hozir. Xo'p, mana orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Variantga bor-da aka. Ha, vanmi? Bor-da van so'raganlarim. Rossiyaga uzoq qilib beramiz, do'stlar. Qayda u van? Vanni o'chirib. Ha, vanni tayyorlangani. Ha, bo'ldi, hozir ko'ramiz aka. 1 minut. Mashina shunday narxini bilib oling. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 4800 kametri beramiz. Qancha qilib beramiz aka, naqqa? Turga bo'lmaydimi? Naq bitida sanash, shunday sanashga. 42, 43 ga ham bermadingiz. 44 ga berar ekanmiz aka. Endi 4.5 deysiz, endi bari barakasiga o'tib berasiz-da. Ha aka. Bo'ldi. Ana o'rtoqlar 4400 naq sanaganga berib yuboringlar. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Bo'ldi. Xohlagan ustasini olib kelib, tekshirib ko'rib olaveradi. Telefon nomeringizni bering. 93. 93lik. 524 4004 bo'ldi. O'rtoqlar, mana shu nomerlarga mana aloqaga chiqib olasiz. Mana buni ham savdosini tayyor qilib qo'ydim. Gap yo'q. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, Damas vanni tayyorlangan. Ha? Minishga tayyor. Xo'p, minishga tayyor. Koreyski, ha, qancha yurgan? 2008 6000. Ha, 166 ming yo'l yurgan. O'rtoqlar, mana Koreyski Damas vanni mana pasajirniga tayyorlab qo'yishga mana o'ynaklarimiz elektronniy o'rtoqlar, tablolar ham elektronniy do'stlar, konditsioner ham konditsioneri konditsioner ishlaydi, ishlaydi. Ishlaydi o'rtoqlar, mana Damasda konditsionerlargacha bor. Lelolin ko'rik chexol mana hujjati bo'lgani? Bor, o'ka shedi. Milliy partiya. Metan propan deysizmi? Metan propan. Ana o'rtoqlar, ham metan ham propan degan do'stlar. Voy, gap yo'q mana. Ko'ringlarchi? Pollari shumka bo'lgan ekan, polni. Mashinada udar galtagi yo'qmi? Mashinani mash orqa kapotda ozgina kraskasi bor, mana endi ozgina o'tgan. Bo'ldi, boshqa joyi toza. Qolgan joyi toza, ha? Mos korobka motor yangi qilib qo'yib olgan. Ana. Nech pul dedingiz narxini? 5300 ga ozgina o'tib beramiz. 5300 ga o'tib beramiz, ha? Naqqa. Bo'lib berish variant, barter yo'q, ha? Faqat naqd bo'lsa yaxshi. Bo'ldi, naqd. Bo'ldi. Iloji boricha o'rtoqlar. Qancha puli borga? 4000 puli borga beramiz, ozgina esa naqdan. Yetmay qolganiga qilib beramiz. Xo'p, naqqa qancha qilib beramiz, naqqa? Polga tiyishi yaqinroq qilib bitta aytingchi. 5 ga beramiz, o'zi. Oxir, ha? Taqalgan. Bir barakasiga o'tib bermaysizmi obunachilarga? Siz so'rab kelishni o'tib beraman, o'zi. Bo'ldi. Telefon nomerini bering. 99lik 396 68 68 ha, bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar mana aloqaga chiqib olasizlar, ma'qul kelsa. Oxiri mana 5000 bo'lsa beramiz, deyapti.